2025 yil 25 iyun kuni soat 22. Da mening yurtim kanalida O'zbek seriali Gururning 13 qismi efirga chiqadi va bu voqeani o'tkazib yubormaslik kerak. Har bir epizod bilan bu drama ehtiroslar, oilaviy sirlar va sharaf uchun kurash olamiga yanada chuqurroq shongitadi, yurakni tezroq urishga majbur qiladi. Gururki bu shunchaki serial emas, bu O'zbek televideniyesining haqiqiy durdonasi. Syujet shunchalik ustalik bilan oralganki, har bir qism yangi va hayajonli roman bobidek taassurot qoldiradi. Qahramonlar, ularning murakkab taqdirlari va samimiy his-tuyg'ulari ko'ngilni larzaga soladi. 13 qismda keskinlik choqqisiga chiqadi, intrikalar yanada chigallashib, qahramonlarning qarorlari kutilmagan burilishlar keltirib chiqaradi. Aktyorlik oyini ajoyib, ayniqsa karizmatik bosh qahramonlar tomoshabinni doimo hayajonda ushlaydi. Rejissyorlar o'zbek madaniyatining o'ziga xos ruhini ajoyib tarzda yetkaza olgan, operator ishi esa go'zal kadrlar bilan ko'zni quvontiradi. Soundtrack alohida muhabbatga loyiq, u har bir lahzaning dramatizmini kuchaytiradi. Bu serial chuqur ma'no va ko'zga ko'ringan go'zallikni uyg'unlashtira olgan namuna. Gurur oilani qadrlash, haqiqat uchun kurashish va qiyinchiliklar oldida taslim bo'lmaslikni o'rgatadi. 13 qismni o'tkazib yubormang, bu his-tuyg'ular bo'roni bo'ladi. 25 iyun kuni soat 22. Da mening yurtim kanalini yoqing va taqdirning yangi burilishlariga tayyorlaning.